Assalomu alaykum, подписчик lar. Navbatdagi obyektimiz inshaalloh bitdi. Ko'rishingiz mumkin. Liniya taraflari, na taraflari. Inshaalloh, xudo xohlasa, ustoboni bitirdik. Yana qamush varianti bo'ldi, подписчик lar. Devor sokullari, transport xizmatlarini etib berdik yine. Inshaalloh, xudo xohlasa. Adres tushuntiramiz. Adres Kosmodan kelib bozorchadan o'ng taraf aylanasida, chap tarafda birinchi aylanma. Usta ismi? Hamrobek akamni xonadonlarni etib berdigan otiz ishlarini ham ajoyib etib berdik. Ustoba, ishlarimizdan довольный misiz? Rahmat. Siz ham qani foydangiz bering. Rahmat, avvallar izlab ko'rmasin. Man olgan pullardan vaqt to'ydamas oldim. Xudo xohlasa, Allohim yaxshi biladi. Ishlaringizga baraka bersin, kasbingizga baraka bersin, to'y tomoshamizga. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allohu akbar. Allah razı olsun. Rahmat, og'a. Razı olsun. Yaxshi kunlarda ko'rishamiz. Rahmat. Подписка, layk bosaringlar. Rahmat sizlarga. Chiqsangiz, voy, yetdik. Hasan boy.